Assalomu alaykum. Shukron oilaviy restoraniga xush kelibsiz. Alaykum assalom. Aka, biz bo'lajak turmush o'rtog'im bilan ilk uchrashuvimizni aynan shu Baliqchi Chinobod sentridagi Shukron restoranida o'tkazishni niyat qildik. Bundan juda xursandmiz. Marhamat. Rahmat. Qani? Qisilishing kerak da sen, qisilishing Ha, kerak. nima bo'pti? Ayol kishi degan erkak kishidan bir qadam orqada turadi. Ha, yo'l bersangiz bo'lardi. Oh, 20 yil yo'l edim senga. Assalomu alaykum. Restoranimizga xush kelibsizlar. Va alaykum assalom. Bugun to'yimizga 20 yil bo'ldi. Mana shuni munosabati bilan bayram qilgani mana shu tashrif buyurdi. Marhamat. Rahmat. Ey, yaxshidan pokiza maskan. Voy dadasi, rosa gapga ustasizda. Sal e'tiborli bo'l, aka yozib qo'yibdi. Dadasi, yoshlarga o'xshab jentelmenlik qilmaysiz nimaga? Ha, o'tir, o'xshatmasdan o'zi belimda desa girijanda. Aka, bizga boshlanishiga ikkita kokteyl, и keyin shirinlik berasiz. Qolganini keyin aytamiz. Bizga achchiq qilib bitta ko'zcha odamlaysan. Keyin shirinlik ham. Ey, qanaqa shirinlik? O'zi saxring bo'lsa. Keyin ikkita mastava qatiq bilan, ha? Ey, telefon o'ynamay yoz, zakaz aytyapman. Yo, mana tog'a, mana mashinga yozyapman-da. Ha, bo'pti, bo'l, tezroq tezlashtir. Uchrashuvga chiqqaningizda uydagilaringizga aytib qo'yganmisiz? Ha, aytganman. Xavotir olishmasin, o'zim uyingizgacha tashlab qo'yaman. Xo'p, bo'ladi. Bu shorillaganingga bir narsa esimga tushib ketdi. Mol yemlarini beruvdingmi? Ha, berganman. Darvozani ham bekitganmisan? Eshikni bekitib, kalta g'ishtga qo'yib kelganman. Xijolat bo'lmasdan ichavering. Yangi tanishganimiz hurmati. Dadasi, keling biz ham bitta stakanda romantika qilamiz. Ha, suvimiz yo'q-ku bizda. Choyimiz bor-u, oling, quying. Ha, mana shu romantikani qurib ketsan ham. Endi ushlang qo'lingizga. Aylantiramiz. Qani, qani. Qani, qanday? Qani, mana shunaqa. Qanday? Dadasi, romantik. hammasini o'zim to'g'rilayman. Kechirasiz, kechirasiz. Seni- Bo'ldi, bo'ldi, mana. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Seni ko'ngiga qaraguncha molimga qarasam bo'lmaydimi ya? Siz mashinaga chiqib turing, hozir chiqaman. Ammo barda ochib yurmang. Aka, bizda necha pul bo'pti? 320 ming. Ha, bo'ldi. Necha pul bo'pti o'g'lim, shotimiz? 120 ming. 120 ming. Ye, menda so'm yo'q ekan. So'mingdan ber. Uf, doim o'zimning pulimni o'zimga ishlattirasiz. Mana. 120 ming shot topdi. 120 mingga 2 qop kepa olsa, mol 2 oy yerdi. Mana. Mana. Cho'sh oldimga.